Xo'sh, aziz obunachilar, nasib bo'lsa, egalardan sotilyapti trekkerimiz, egalardan bo'ladi. 2023-yil trekker bo'ladi. Xo'sh, обзор ni qilsak, to'rtta мягкий balonchalar bosib qo'yilgan. Saka diskalarda мягкий balonlar. Xo'sh, краска lar toza, шумка qilinmagan. Xo'sh, oynalar qoraytirilgan. Salon qismiga e'tibor bersak, чёткий. Полик chalar tashlab qo'yilgan. Xo'sh, avtomat, monitorlar bu ideal ichkari. Люк i bu. Mana люк lari bu. Panorama. Propan gazi ham bor ekan. Ha, orqa taraf ko'rsatib. Egalaridan video qilamiz. Yoqsa like bo'lsanglar, o'zim to'liq ma'lumot olib beramiz. Xo'sh, ma'lumotini bersak, 2023 пробег qancha buni? 120 ming yurgan. 120 ming пробег da halol o'zini yurgani, краска lar Краска lar top Toza. toza, bo'y проверка qilishlari mumkin. To'rtta мягкий balonlari bor. To'rtta мягкий Propan balon. gazlarni qimmatdan qo'yganmiz, tayyor mashina. Tayyor mashinamiz. Narxi qancha bo'lyapti endi buni? Buni narxini 17 ming, 18 ming dollar demaymiz. 15,5 ming dollarga beramiz. 17, 18 deyilmaydi, 15 ming dollarga sotiladi. Telefon nomer 15 yarim. 15,5 ming dollar. 15 yarim, 15 ming 500 dollar bo'lyapti. Telefon nomeri 99lik. Telefon nomeri 99 103 503 63 43. 63 43 raqamga chiqarasini. Egalaridan trekkerimiz, marhamat. Buxoro Jondorda.